Hayot qisqa deyishadi. Lekin shunday hayotlar borki, ularning masofasi asrlardan nariga o'tib ketishi ham mumkin. Ularni qiyoslash lozim bo'lsa, bemalol tog'larga mengzasa bo'ladi. Tog'larning salobati oldida vaqt shunchasi ham yo'qlik sari yo'l oladi. Gerodot. Yolqur nigohlarda yashirib shiddat, shu yurt taqdiri deb chektingiz zahmat. Gar olsangiz xalqdan olqishu rahmat, ko'zingizda baxt uchquni sachrar edi. Ustoz deya tutgan edik etagingiz, chin do'stlarga ochilardi yuragingiz. Ado qila olgan bo'lsak tilagingiz, yelkamizdan bitta ko'chki ko'char edi. Rahbariyat, O'zbekiston davlati shunday sharoitlar yaratib beryapti. Butun sportchilarimiz, butun xalqimiz, butun sportda ishlaydigan mutaxassislar avvalambor biz minnatdorchiligimizni bildirishimiz kerak. Shunday sharoitlar yaratib berilyapti. Garchi umr bir lahzalik yo'l deydilar. Shu lahzada mangu haykal qo'y deydilar. Savob ishning oqibati to'y deydilar. Hayotingiz savob ichra yashar edi. Yurtim so'zi takror edi tilingizda. Ezgu ishlar joy olgandi dilingizdan, ibrat oldik yashab o'tgan umringizdan, orzuingiz osmonlarni uchar edi. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, bugungi xotira uchrashuvining aziz ishtirokchilari. Bundan 2 yil muqaddam, 2019-yilning 15-mart kuni o'zbek xalqining buyuk insonlaridan biri, davlat arbobi Mirabror Usmonov olamdan ko'z yumdilar. 2014-yilda FIFA tomonidan maxsus orden taqdim etilgan. Hurmatli aziz futbol muxlislari, Mirabror Zufarovich nafaqat tashkilotchi, nafaqat davlat arbobi edi. U kishi senator. Bir vaqtning o'zida o'zining diplomatligi, ishbilarmonligi bilan butun dunyo futbolining arboblarini O'zbekistonga nigohini qarata oldi. Katta rahmat. Mirabror Zufarovichning xalqaro miqyosdagi mavqelari ham juda baland edi. Xalqaro futbol tashkilotlari rahbarlari bilan yaqin do'stona munosabatlarga ega edi. Xususan, bugungi tadbir munosabati bilan Osiyo futbol konfederatsiyasi prezidenti Shayx Salmon bin Ibrohim al-Xalifa tomonidan video murojaat yo'llandi. E'tiboringizni monitorga qarating. Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the AFC and the Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, Osiyo futbol oilasi nomidan bizning qadrli do'stimiz, Osiyo futboliga sodiq bo'lgan inson, marhum Mirabror Usmonovga cheksiz hurmatimizni bildirmoqchimiz. O'z hayotini futbolga bag'ishlagan ana shunday insonlar Osiyo futbolining katta boyligidir. Janob Usmonov shunday yetakchilardan biri sifatida Osiyo futbolida o'chmas iz qoldirgan. 2006-yildan 2017-yilga qadar Mirabror Usmonov rahbarlik qilgan vaqtda o'zbek futboli o'zining eng katta o'sish davrini boshdan kechirdi. O'zbekiston terma jamoasi 1996-yildan boshlab Osiyo kuboklarida qatnashayotgan bo'lsa, 2011-yilda o'zining eng yaxshi natijasi 4-chi o'rinni qayd etdi. Uning uzoqni ko'ra bilish va insonlarni birlashtira olish qobiliyati sababli Afrikaning eng yosh hududiy tashkiloti bo'lmish Markaziy Osiyo futbol federatsiyasiga asos solindi. 2015-yil KAFAning birinchi prezidenti sifatida samarali faoliyat olib bordi.
2014-yil futbol oldidagi xizmati uchun FIFA maxsus ordeni bilan taqdirlandi. Shuningdek, O'zbekistonda nafaqat sport, balki yurt taraqqiyotiga qo'shgan hissasi uchun ko'plab davlat mukofotlari bilan taqdirlangan. Uning sportga bo'lgan muhabbati faqatgina futbol bilan cheklanib qolmagan. 2013-2017 yillarda janob Usmonov O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi prezidenti sifatida ham faoliyat olib borgan. Uning rahbarligida O'zbekiston 13 medal bilan Olimpiya o'yinlaridagi o'z tarixidagi eng yaxshi natijani qayd etdi. Bu nafaqat Markaziy Osiyo mintaqasi, balki butun Osiyo qit'asi uchun sharafli natijadir. Bundan 2 yil avval uning vafot etishi men uchun juda qayg'uli xabar bo'ldi. Bunday buyuk inson xotirasini yod etish tashabbusini Osiyo futbol oilasi to'liq qo'llab-quvvatlaydi. Uning mavqei haqida hayotlik paytida qoldirgan ulkan merosi dalolat bo'la oladi. Shubhasiz, Mirabror Usmonov xotirasi O'zbekistonda sport va xususan futbol rivojiga katta turtki bergan inson sifatida qalbimizda mangu qoladi. E'tiboringiz uchun rahmat va yaratgan barchani o'z panohida asrasin. Thank you all and God bless you. Ну, сегодня такой день, когда мы пришли отдать дань памяти нашему бывшему президенту Федерации футбола Мирабору Зуфаровичу. Это был руководитель с большой буквы, профессионал своего дела, поэтому это маленькая часть того, что мы хотим отдать долг тому памяти его и то, что он сделал для футбола. Узбек футболымызге жуда катта хисса кошкан Мирабор Зуфарович juda ko'p mehrlarini bergan bu haqida gapirish biz uchun juda faxrli qancha gapirsak ham o'zbek futbolimizni futzalimizni butun dunyoga tanitdilar va butun jahonda bizani tanishdi shuni eslatib o'tamanki Mirabror Zufarovichni har doim eslab o'tamiz yodimizdalar har doim faxrlanib yuramiz rahmat katta rahmat Qadrli do'stlar, ana endi uchrashuv boshlanishiga oz fursat qolmoqda. Jamoalar maydonga tushib kelishga tayyor. Dastlab uchrashuvni boshqarib boradigan O'zbekiston Respublikasi madhiyasi yangraydi. Ularga gul ushbu xotira uchrashuvi tashkilotchilar tomonidan maxsus sovg'alar ajratilgan va hozir futzal hamda futbol terma jamoalarimizdan iltimos qilamiz. Aynan ular ushbu sovg'alarni topshirsalar. 5 karra jahon chempion Hurmatli mehmonlar, Mirabror Zufarovich Usmonov xotirasiga bag'ishlab sukut saqlanadi. Iltimos, o'rningizdan turishingizni so'raymiz.
O'tganlarning ruhi shod bo'lsin. Katta rahmat. Farzandlarim, nevaralarim, avlod ajdodlarim, umuman hammaga aytmoqchiman. Oltin oma duo ol degan maqolda juda tegida gap ko'p. Inson bu dunyoga kelgandan keyin faqat duo olish, pokiza bo'lish, Alloh taolo aytgan narsalarni hammasiga itoat qilish bu kelajakda juda katta baxt beradi. Buning uchun avvalambor insonni o'zi pok bo'lish kerak, to'g'ri bo'lish kerak, to'g'ri yo'ldan yurish kerak. Hammamizga yaxshi inom etgan zotlarni yo'lini bersin, oyatlarda shunday deyilgan. Yana men bir narsa aytmoqchiman, men o'zimni hayotimdan, umuman shu umr kechirgan yillarimdan bitta
eng katta sababchilardan biri avvalambor ota-onam tarbiyasi va albatta har bir insonga umr yo'ldosh beradi. Men shu darajaga yetganim oddiy oshpazlik shogirdligidan to mana katta-katta lavozimlarda ishladim. Bunga eng sababchisi mani ayolim deb bilaman. Farzandlarimga nima demoqchiman? Pok bo'linglar. Xudoni esdan chiqazmanglar. Zakotni esdan chiqazmanglar, ro'zani esdan chiqazmanglar. To'g'ri bo'linglar. Topganinglarni eng avvalambor qo'ni qo'shniga, avlod ajdodga tarqatish bilan shug'ullaninglar. Ana shunda o'zingizlarga ozgina qolganini Xudo umringizni oxirigacha nasib aylaydi.